Abrorbek Qodirjonov degan birodarimiz savol. Domda suralarni kiril harfida yodlasa bo'ladimi? Qiroatda qorilarga taqlid qilib debdilar. Yodlasa bo'laveradi, lekin taqlid qilib yodlagandan keyin bir ustozdan o'tkazib olish kerak. O'tkazib olinsa inshaalloh yaxshi bo'ladi. Lekin kiril harfidagi harflar arab harfidagi harflarni ifoda qila olmaydi. O'shaning uchun kiril harfida yodlash imkoniyati yo'q. Taqlid qilib qorilardan o'rgansangiz simoiy bo'ladi, suluh orqali o'rganish. Ma'qul, bu inson eshitib o'rgansa bo'laveradi. Lekin o'tkazib olasiz. Bir qoridan yodlagan qiroatingizni o'qib bersangiz, bo'ldi, mana shunda o'qiyvering desa, bo'ldi, joiz bo'laveradi.